Xola qilganmaysan. Nimaga bermaysan? O'zi bir kun ishladi. Sherbuta gapirsana onangga. Man nima deyman? Ayam nima desa shu bo'ladi. Bering. Bermasanmi, chiqma. Bermasanmi? Oshir, oshir. Ay! Kim kim sherbutani ham yiqitasanmi? Voy tentak. Sariq mushak qarab tursan hali. Nima deysiz endi, qo'shni, bu bolada endi. Ey, siz jim turing. Sen sariq pishak nimaga olimga chil berding? Hozir chil ber. Давай. Ay desin bu ya. Aydi. Aydi. Ay. Yana bir marta olimga teginsang, ko'zingni o'yib olaman, sariq pishak. Ranging yoqmaydi o'zi seni. Aya. To'sin polvon, meni bilasan ha. Ulimga jutqizmasang, jattamon bola lekin. Bo'ldi xola, man sizni taniyman. Давай. Aya, Tursun polvonni yutdim, aya. Ura, Toshkentga o'qishga kirdim. Aya, sariq popshak o'qishga kiribdi. Mani eshik qisqanmi? Buncha chiroyli joy, ayajon. Shunday joyga olib kelaman-da, Toshkentda bitta